Facebook'dagi Qo'qonjonim sahifasining og'ir ahvolda shifoxonaga yotqizilgan moderator Iqboljon Komiljonov kecha 15 sentyabr kuni vafot etdi. Bu haqda Farg'ona viloyati Sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i Husan Mamajonov ma'lum qildi. Viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi Husan Mamajonov sakkiz kun shifoxonada yotgan blogerga qanday tashxis qo'yilgani haqida ma'lum berdi. Iqbol Komiljonov 8 kundan beri kasallik bilan kurashishimizga qaramasdan vafot etdi. Hozirgi kundagi barcha diagnostik davolash ishlarini amalga oshirdik. Afsus, kasallik o'z kuchini ko'rsatib vatandoshimiz vafot etdi. Iqbol Komiljonov 7 sentyabr kuni og'ir ahvolda shifoxonaga kelishi bilan reanimatsiyaga olingandi. Unga 2 tomonlama pnevmoniya, qandli diabetning 2 turi, yurak ishemik kasalligining 2 turi hamda nafas va qon aylanish tizimining buzilishi tashxisi qo'yilganda, deydi Husan Mamajonov. Ma'lumotlarga ko'ra, Iqbol Komiljonov ijtimoiy tarmoqlarda Qo'qon shahridagi kamchilik va muammolarni yoritib borishi bilan tanilgan. Bloger shifoxonaga tushgan vaqtda unga ovqatdan zaharlanish tashxisi qo'yilgan edi.